Hey دلربان دختره، تو لحظه لیکن دوست نین دوستره. Ukajon, ismingiz nima? Imroh. Emrah, sizda noyob talant bor ekan. Yuring-da men bilan. Qayerga, akajon? Yuring, hozir bilasiz. Qarang, pitbull emasmisiz? Yo'q. Yuring. Xo'p, bo'ladi, akajon, men notaniq his qilmayman. Sizda tug'ma talant bor. Men shuni sezdim. Qarangda, bo'ri bo'lsang bo'riday. Birodar, qayoqda yuribsiz? Do'stim, men noyob talant egasini topdim. Yo'q, ey. Ovozi takrorlanmas. Ha, bir eshitaylik unda. Yo'q. Bu gavhar. Buni shunday shepga ko'rsatamiz, shep pul tiksa bo'ldi. Yulduz bo'ladi. Ha? Lekin men to'nda turmayman. Sizda tug'ma talant bor. Men shuni sezdim. Qaranglarda lekin. Sochlari ham boshqacha, haqiqiy san'atkorni berib turibdi. O'tiring qani. Hey dilrabam dumtaram, tu rasseleyim zonini so'salam. Hey dilrabam. Turing, qalay, tur, tur, yo'qot buni. Man sizga aytdim, to'nda turmayman dedim. Boya yaxshi aytayotganding-ku. Ha, u tunnelda zo'r chiqadi-da, aka. Biz shu uchun tunnelga kirib aytamiz. Uzr, shep, yurdi bu yoqqa. Tikasizlarmi? Yurdi bu yoqqa. Menga qara, ukajon. Sen shu tunnelda yasha, bu yorug' olamga chiqma, iltimos sendan. Yo'qol. Yo'l kirani kim beradi? Yo'l kira, pul kira yo'q sen. Yo'qol. Rassini do'stlari. Hey, duxtaram, bastaram.